Akalar, Gentra narxlari tashlamoqda. Qarshi mashina bozoridan ko'ramiz chiroyli narxdagi Gentrani. Sizda ham xuddi shunaqa mashina bo'ladigan bo'lsa, biz Telegram kanal orqali sotishlaringiz mumkin yoki arzon mashinani Telegram kanalida ko'rishlaringiz mumkin. Xo'p, Gentra avtomat 2021-yil 39 ming yurgan. Bu краска egadan. Egadan. Краска пробег. 39 ming halol пробег, bir tomchi краска, даже буфер ga yo'q. Любой joy tekshiramiz. Любой joyga tekshir. Muammo yo'q, xudo xolasa. Arqa bagajga hali Xo'p, ortilmagan. mashinamiz benzinda, gidravlik, konditsioner, ABS hamma narsasi bor. Benzinda. Magnitofon, soat. Lyukimiz bor. Xo'p, ichlari. Lyuk bor, 39 ming halol пробег. 21. Tiniq turibdi. Arqa hali bitta сетка ortilmagan. Biror nima ortmabsiz-da? Yo'q. Ключ. Запаска tushmagan. Mana o'zini kitobcha, o'zini mana vara Счёт справка. Yozuvlari, счёт справка lari hammasi bor. Kelishtirib ayting. Optiralar taqib qo'yilgan ekan orqaga. Optira qo'yilgan. Nechi pul? Yangi Optira. 168. 68. Nechiga beramiz? 60 ga beramiz. 60. 60 dan berolmayman-da. Sal yuqorisiga 62, beraman. 63. Shu 64 mi, 65. Nomeringiz? 90lik. 90lik. 518. 518. 98. 98 80. Qarshi shahar mashinasi. Qarshi shahar, Eskishahar. Telefon qilinglar, ko'rib, ko'rsatib savdo qilamiz. Gen bo'ladimi? Ген qila olmayman lekin. Oldi Moshinam sotdi. ko'p mani. Ген qila olmayman. Akalar, Gentra olmoqchi Oldi bo'lgan sotdi. Tanishlarga tashlab qo'yamiz, kelishtirib berib yuboriladi.